Gumanda keçkiga mantıga tayyorgarlik ancha bo'ldi mantı qilmaganimizga chunki Turtsiyada edik shuning uchun bugun mantı qilmoqchimiz. Вот kartoshka, piyoz i go'sht. Bizda dumbani uncha xush ko'rishmaydi uydagilar shuning uchun men dumba solmadim. Faqat go'sht, go'sht o'zi bor. Menga bitta yog' yengi yog'i tavsiya qilishdi. Men olib ko'rdim. Mana hozir shu dumbani o'rniga ishlatib ko'rmoqchiman. Qani ko'ramiz qanaqa ishlab berar ekan va qanaqa mazza berar ekan mantida. O'zi mana yog' soldim. Ko'ramiz. Mana nashinkaga tuz, tabga ko'ra ruch hammasini solib, mana aralashtirib oldim. Bu yerda uzi xamiri ham tayyor, mana tindirib qo'yganman, turibdi. Hozir xamiri ham aralashib boshlayman. Kusnyatina bo'ladi. Xamirimni men yoymayman, chunki boshqacha usulda bugun tugmoqchiman, shuning uchun mana shunaqa bo'lib oldim to'rga. Men sizlarga life hack ko'rsataman bugun. Noodatiy tugish. Buni qo'lda tuga olmayman, shuning uchun menga piyola kerak bo'ladi. Hozir sizlarga o'zi ko'rsataman. Birinchi hozir qivoli. Qanaqa tugilishini ko'rasizlar-da, keyin uni krupni ko'rsatib beraman. Zo'r tugish bu, chunki obichni tugishda ana tepasida xamri qalin bo'lib qoladi, shuning uchun shunaqa bir usulni o'rgangandim, lekin qo'lda qiyin menga unaqa usulda tugish, shuning uchun piyolaga solib olib qo'yaman. Hozir tugish tugib olay, keyin krupni da sizlarga ko'rsataman. O'zi bitta qo'lingizda kelishib olsa oson. Hamma joyini to'g'rilab olamiz. Ipoq qatib olamiz. Mana mana bunaqa usulda. Buni hozir krupni ko'rsatib beraman. Piyolani o'zida mana. Ko'rdinglarmi? Mat. Malo xamiri mamda. Sovalasizlar piyolalarni ichiga. Yaxshilab. Endi nachinkamizni solamiz. Ketdi. Endi mana men bu joyini olasizlar-da, ichiga kirgizib, doq qilib bitta tarafdan, bu yoqdan, bitta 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 bu yoqdan qilib to'kib ketaverasizlar mana. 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 O'zi ketaveradi qo'lingizlar. Faqat qo'lingizlarni yurg'izishingiz kerak. Keyin yaxshilab bunda yopib olasizlar-da. Ko'tarib, mana shunaqa shaklda solib olasizlar-da xamirni. Men solib oldim. Nachinkani solasizlar. Mana. Raspredelyatsiya qilib nachinkani. Keyin mana bitta uchini olasizlar-da, ichkariga kirgizib olib do'o buklab olasizlar. 1 2 ta, 2 ta, bitta bu yerdan, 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 bitta bu yerdan ketaverasizlar shuman qilib. Mana. Mana. Hop, hop, qirg'izib orasizlar. Bo'ldi. Mana bunda botirasizlar-da tegini yog'ga. Bitta qilib taxlab olasizlar. Hammasini tugib bitirdim. Mantılarım ham tayyor bo'ldi. Qaranglar qanaqa chiroyli. Tabga xolasizlar, tabga ko'ra sariyoq qilsanglar bo'ladi. Mana men sariyoq qildim. Ustiga piyoz, pomidor qovurib o'tirmadim. O'zingizlar xolagancha zarbaga qovalaverasizlar. Mana. Qaranglar qanaqa yuqqa ustlari chiroyli bo'ldi. Shunaqa shirin sochni bo'pti. Uje ish boshlaganman deb. Acho, bismillah demeyim mi kameraya? Aşe suçunu bu mu ya? Masa. Hamuru namla yediğinle bu sekere. Masa. Kareyla. Baribir shu g'ozi majmantini yeb o'zimdan zo'ri yo'qligini his qilaman. Baribir ma'qullarim zo'rda.
Kullarım dert görmesin. Louis. Oy mutlu kuşak vakit berbattır. Kuşadan ami uzun kabeyim ben hamal avukattım. Bir şeyle bilersin. Ne kadar kolay mısın? Mesela.